Moskvadagi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi. Moskva va Moskva viloyatiga yangi kelganlarga registratsiya bir kunning ichida chiqadi. Bundan tashqari yangi kelganlar imtihoniga yordam, shuningdek patent bo'yicha barcha huquqiy maslahatlar beriladi. Deport tekshirish va prodleniya xizmati ham mavjud. Mazkur xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Hujjatlar siz yashayotgan metro bekatigacha bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Italiyaning Politico agentligining 9-mart kungi axborotiga ko'ra, Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Yevropadan Rossiyaga qarshi Ukraina fronti uchun maxsus ittifoq tuzishni boshladi va hozircha Macronning ittifoqiga umumiy 6 davlat qo'shildi. Politico'ga ko'ra, bugungi kunda Fransiya bilan birgalikda Chexiya, Polsha, keyin esa Latviya, Litva va albatta Estoniya Ukraina urushiga kirishga tayyor. Biroq shu joyi borki, bu davlatlarning qo'shilishi jahon urushini qonli darvozasini ochib beradi va darvoza ortidagi olovni keyin o'chirishning imkoni bo'lmaydi. Fojiaviy tomoni shundaki, Macron tashabbuskorlik qilayotgan Rossiyaga qarshi Ukraina frontiga qadam qo'yish operatsiyasi, agar uni shunday atash mumkin bo'lsa albatta, Politico'ga ko'ra Yevropa, xususan uni armiyalarini birlashtirgan NATO'ni o'zi uchun qimmatga tushadi va hali NATO Rossiya bilan katta maydonda to'qnashuvga tayyor emas. Boyisi uni asosiy zaxirasi Ukraina frontida metallolomga aylanib bo'ldi. Xullas, Politico'ning guvohlik berishiga ko'ra, hozirgi NATO'ning ahvoli havas qilgudek darajada emas, balki o'ta achinarli va ayanchli ahvolda. Endi bechora NATO'ni og'ir ayriliqqa tayyorgarlik ko'rayotgani bilan bog'liq xabarga e'tibor qaratamiz. Diqqat bilan ishting. Britaniyaning Telegraph agentligining axborot berishiga ko'ra, NATO noyabr oyidan keyin Qo'shma Shtatlardagi saylov natijalariga ko'ra Bidenning o'rniga Trampni saylanishi munosabati bilan hozirdan o'z tarixidagi eng og'ir ssenariyga tayyorgarlik ko'ra boshladi. Sababi Telegraph agentligiga ishonilsa, Bidenning o'rniga Trampni saylanishi birinchi navbatda NATOni asosiy va yirik homiydan, aniqrog'i Washingtondan mahrum qiladi. Negaki Tramp aynan ushbu prezidentlik davrida agar saylansa, o'tgan safar chala qolgan yer sayyorasi uchun xayrli ishini yakunlaydi. Ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarini NATO'dan olib chiqadi. Unutganlar uchun eslatma. Kaliforniya shtatidagi saylovchilar bilan uchrashuvda Donald Trump yaqinda NATO'ni Qo'shma Shtatlarga keragi yo'qligini aniq faktlar bilan bayon qilgan edi. Uni aytishiga ko'ra, Qo'shma Shtatlarni butun yer sayyorasiga dushman sifatida tanitadigan bu Oq Uyga kelgan yangi prezidentlar emas, balki NATO hisoblanadi. Va Yevropada Trampni ishonch bilan ma'lum qilishcha, Amerika Qo'shma Shtatlariga dushman davlatni o'zi yo'q. Bu degani Yevropada Qo'shma Shtatlar harbiylarini baza qurishi va milliardlab dollarlar sarflab u yerga armiyani safarbar qilishini endi keragi yo'q degan gapdir. Xulosa shuki, Donald Trampni saylanishi NATO fojiyasini tamal toshini qo'yib beradi va u shu jarayondan keyin o'ziga dushman deb bilgan Rossiya bilan yolg'iz o'zi jang qilishga majbur bo'ladi. Agar bunga jur'ati yetsa albatta. Endi Qo'shma Shtatlarni Sharqiy Yevropa chetda qolib, to'g'rirog'i Ukrainani chetga surib, Tinch okeanidagi orollarga boshlagan yurish haqida to'liq axborot beramiz. Financial Times'ni ma'lum qilishicha 9-mart kuni Qo'shma Shtatlarni Ukrainaga Biden so'ragan 61 milliard dollardan hozircha 1 sent ham pul bermagan Kongressi Tinch okeanidagi davlatlar iqtisodiyotini ko'tarish uchun umumiy 7.1 milliard dollar pul ajratdi. Ammo Qo'shma Shtatlar, bilmasangiz bilib oling, Pekinga yoki besabab shart va talabsiz hech kimga yordam qo'lini cho'zmaydi va Oq Uy bu safar ham o'z an'anasini buzgani yo'q. Financial Times'ga ko'ra, Kongress 9-mart kuni Mikroneziya, Marshall orollari va Palauni iqtisodiyoti uchun 7.1 milliard
dollar pul ajratdi. Evaziga esa Pentagon mazkur 3 davlatda o'zini harbiy bazasini barpo qiladi va keyin Mikroneziya, Marshall orollari shuningdek Palauni tashqi dushmandan himoya qiladi. Biroq shuni unutmaslik kerakki, yuqorida nomlari tilga olingan davlatlarning hech birini tashqi dushmani yo'q. Ularni dushmani aslida bu Qo'shma Shtatlarning o'zi edi va mana endi Washington Tinch okeanida ham o'z ta'sir doirasini kengaytirishni boshladi. Tabiiyki, Qo'shma Shtatlarning qurilgan harbiy bazalari bu o'lkalarda kamida 50 yil xizmat qilib beradi. Bu degani Amerika Qo'shma Shtatlarining armiyasi 50 yilgacha endi shu 7.1 milliard dollar evaziga Mikroneziya, Palau va Marshall orollaridan chiqmaydi degan gapdir. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.